Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining 2020-yildagi ilk soniga xush kelibsiz. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 1-yanvar chorshanba. Aksariyat tahlilchilar Shimoliy Atlantika harbiy bloki yoki qisqacha NATO dunyo tarixidagi eng samarali va davomiy tashkilot ekanini da'vo qilmoqda. Guruhning yaqinda Londonda o'tgan sammitida ilk bor Xitoy strategik raqib deb tan olindi. NATOga ko'ra Pekin dunyodagi yuqori texnologiyalar sanoatida Huawei kabi kompaniyalari orqali hukmronlik qilishga, harbiy salohiyatini kuchaytirib, kamar va yo'l tashabbusi orqali ko'plab davlatlarni o'ziga iqtisodiy tomondan qaram qilishga intilmoqda. Amerika ovozi NATO kuchlariga qo'mondonlik qilgan ikki arbob bilan Xitoy solayotgan geosiyosiy xavf xususida suhbatlashdi. Xitoyning iqtisodiy va harbiy salohiyati va salobati NATOni xavotirga solmoqda. NATO sobiq harbiy qo'mondoni general Jeyms Jons Pekin Sovet ittifoqidan qudratliroq, epchilroq degan fikrda. Xitoyning strategik maqsadi nafaqat o'z aholisi, balki dunyoning katta qismini ham nazorat qilishdan iborat. Ular bu siyosatni o'ta mahorat bilan amalga oshiryapti. Salkam kapitalistik usullar bilan iqtisodiyotimizga kirib, sarmoya qilib. Shu bilan birga kiber josuslikka zo'r berib, intellektual mulkni o'g'irlashni ham qoil maqom qilishyapti, dedi general. Xitoy Huawei telekommunikatsiya kompaniyasi yordamida 21-asr raqamli infratuzilmasini o'z nazoratiga olmoqchi. General Jonesning bashorat qilishicha, Xitoy AQSh va ittifoqchilari oldida ustunlikka erishishga intilyapti. NATOga o'xshagan tashkilot dolzarbligini saqlab qolmoqchi bo'lsa, kuchli tizimga ega bo'lishi kerak. A'zo davlatlarning 10 nafari Huawei bilan, yana 20-tasi Xitoyning boshqa kompaniyalari bilan ishlasa, tizimni kuchaytirib bo'lmaydi. Bu katta muammo hozir. 10 yildan keyin emas, hozir, dedi sobiq qo'mondon. Jonesning aytishicha, 5G yoki uyali aloqaning 5-chi avlodi uchun hukmronlik qilishga poyga o'ta muhim bo'lib, 1-chi atom bombasini yaratish yoki insonni oyga chiqarish bilan tengdir. Xitoy qudratga to'lmoqda. Aholisi soni AQShnikidan 4 baravar ko'p. O'rta sinf xitoyliklar soni AQSh aholisidan katta. Xorijiy sarmoya va xorijiy texnologiyalardan o'ta samarali foydalandi, deydi NATOning Yevropadagi qo'shinlariga qo'mondonlik qilgan yana bir general Wesley Clark. Xitoy solayotgan tahdidlarning oldini olish uchun NATO Pekinning global hokimlikka bo'lgan intilishini cheklashga qaratilgan reja ishlab chiqishi kerak, deydi u. AQSh texnologiyalar bobida Xitoyga bosim qo'ysa-yu, Germaniya, Fransiya yoki NATOga a'zo boshqa davlat ana shu texnologiyani Xitoyga sotsa, muammo mana shunda. Xitoy masalasida ittifoqchilar kelishib ishlashi zarur. Shundagina Xitoyni nazorat qilsa bo'ladi, deydi Clark. Washingtonning Pekinga e'tiborni oshirishga qaratilgan chaqirig'iga Yevropada quloq sola boshlashgan. Qit'a vakillari ham Xitoyning iqtisodiy, harbiy va kibernetik yuksalishidan xavotirda. Xitoy yuksalishi haqida ilk bor gaplashdik. Bundan kelib chiqayotgan muammolar va imkoniyatlar hamda ularning xavfsizligimizga ta'siri haqida. Alyansga a'zo mamlakatlar rahbarlari birgalashib ish ko'rishga kelishdi, deydi NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg. 29 a'zolik tashkilot joriy yilda 70 yilligini nishonlamoqda. Dunyo iqtisodiyoti va harbiy salohiyatining yarmi a'zo davlatlar hissasiga to'g'ri keladi. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Ro'zaliyev. Xayr, salomat bo'ling.